Assalomu alaykum. Ko'pchilikka ma'lum, 2022 yil aprel oyida yo'l harakati qoidalarining yangi tahriri tasdiqlangan. Mazkur qoidalarda yuk transport vositalarining haydovchilari qatnov qismining o'ng tomonida harakatlanish tartibi belgilangan. Yo'l harakati qoidalarining 10-bobi 67-bandiga ko'ra, bir yo'nalishda harakatlanish uchun 3 vundan ortiq tasmaga ega bo'lgan yo'llarda yuk transport vositalarining haydovchilari faqatgina chapga burilish yoki qayrilib olish uchun chap tomondagi chetki tasmani egallash mumkinligi ko'rsatilgan. Lekin ko'p vaziyatlarda yuk transport vositalarining haydovchilari chap tomonga burilmasa ham, qayrilib olishni amalga oshirmasa ham, boshqa transport vositalaridan o'zib ketish uchun yoki o'rtadagi o'ng tomondagi tasmalar bo'sh bo'lgan taqdirda ham shunchaki sababsiz chap tomondagi chetki tasmani egallab harakatlanayotganliklarini, bu bilan yo'l harakati qoidalarining 67-bandida belgilangan talabni buzayotganliklarini kuzatyapmiz. Misol tariqasida ko'rib turganingizdek, mazkur yo'lda harakatlanish uchun bir yo'nalishda 3ta tasma mavjud. Yuk transport vositalarining haydovchilari o'ng tomondagi tasmada va o'rta tasmada harakatlanishlari kerak, ya'ni o'zib ketishni ham mazkur 2ta tasmada amalga oshirishlari kerak. Chap tomondagi chetki tasmani egallab o'zib ketishlari taqiqlangan. Lekin ko'rib turganingizdek, ushbu yuk transport vositasining haydovchisi chap tomondagi chetki tasmani egallab o'zib ketishni amalga oshirmoqda. Bu qoidabuzarlik hisoblanadi. Maxsus kameralar endi bu kabi holatlarni qayd etadi va qoidani buzgan haydovchilarga jarima qo'llanilishi mumkin.